Assalomu alaykum xalqim, minakey. Bugungi kunimiz minakey 4-kun, hammamizga yaxshi kun bo'lib kelsin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz minakey. Xashamiz ketyapti minakey. Kundagisi kunda свежий pishadi minakey. Hammamizni yaxshi ko'ramiz. Xash palov tayin. Mana golubsi. Hammangiz uyida shifosini bersin og'riganlarning. Xudoyim minakey mana qarama. Aylan. Mana. Zo'r zo'r. Shashliklar ham bor, hammasi bor. Kelaverasiz. Ovqat tayin emas, palov ham tayin bari. Mana gashilli gashilli. Keyin jilik may mana salmagan deb bir o'zimni klientim отдельно aytsa salinadi jilik. Aytmasa salinmaydi, hammaga jilik bo'la bermaydi. Jilik sal degan zakaz bo'yicha beriladi. Hammangizni yaxshi ko'raman. Marhamat. Tayin.